Hindiston Pokiston orasida havodan zarbalar almashildi. Jammu aeroporti hujumga uchradi. Samarqandda 3 qavatli uy portladi. 6 kishi halok bo'lgan. Rossiya o'zi e'lon qilgan sulhga qaramay Ukrainani keskin o'qqa tutdi. Kim Chen In urushga tayyorlanmoqda. Yadroviy mashg'ulotlar boshlandi. Ukrainaning hali bosib olinmagan hududlari Rossiyaga berilmaydi. AQSh vitse-prezidenti Putin Ramzan Qodirovning iste'foga chiqishiga ruxsat bermadi. Tramp Zelenskiy bilan telefonda suhbatlashdi. Azizlar, uyingizga sifatli va hamyonbop narxlarda zamonaviy turdagi darvoza o'rnatmoqchimisiz? Unda sizga Namangan darvozalarini tavsiya qilamiz. Do'stlarimiz bir necha yillik tajribaga ega. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish bepul. Ekraningizdagi ushbu raqam orqali bog'lanib, to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Hindiston Pokiston orasida havodan zarbalar almashildi. Jammu aeroporti hujumga uchradi. Hindiston va Pokiston o'rtasidagi geosiyosiy keskinlik yana xavfli bosqichga kirdi. 8-may kuni kechqurun Hindistonning Jammu shahridagi aeroport atrofida portlashlar sodir bo'ldi, deya xabar bermoqda Xalqaro axborot agentligi. Hind harbiylarining bayonotiga ko'ra, Pokiston tomoni shaharga dronlar va raketa zarbalarini amalga oshirgan. Hujumlar natijasida Jammu shahrida elektr ta'minoti to'liq o'chirilgan. 5 ta harbiy nuqta nishonga olindi. Hindistondagi xavfsizlik kuchlari ma'lumotlariga ko'ra, shahar hududida joylashgan 5 ta strategik harbiy obyekt hujumga uchragan. Ismini oshkor etmagan Hind harbiysi jurnalistlarga ma'lum qilishicha, havo mudofaa tizimi 8 ta raketani muvaffaqiyatli tarzda tutib qolgan. Biroq Pokiston qancha raketa uchirgani hozircha aniq emas. Yo'qotishlar rasmiy tasdiqda. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, havodan qilingan ushbu o'zaro hujumlar natijasida Pokistonda 32 nafar, Hindistonda esa 16 nafar tinch fuqaro halok bo'lgan. Jarohatlanganlar soni va moddiy zarar miqdori hozircha rasman e'lon qilingani yo'q. Samarqandda 3 qavatli uy portladi. 6 kishi halok bo'ldi. 9-may kuniga o'tar kechasi Samarqand viloyati Samarqand shahar Bog'i Saroy mahalla fuqarolar yig'inida Spitamen ko'chasida joylashgan uylarning birida gaz havo aralashmasining chaqnashi sodir bo'lgan. Bu haqda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xabar qildi. Ma'lum qilinishicha, favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga ma'lumot kelib tushgandan so'ng yong'in qutqaruv ekipajlari voqea joyiga yetib borib, baxtsiz hodisa oqibatlarini bartaraf etishga kirishgan. Chaqnash oqibatida hosil bo'lgan kinetik zarbadan uyning temir beton konstruksiyalari qulab tushgan. Uyning 1, 2, 3 qavatlari va yerto'la qismi zararlangan. Yong'in sodir bo'lmagan. Olib borilgan harakatlardan so'ng vayronalar ostidan 6 nafar fuqaroning jasadi topilgan. Putin Ramzan Qodirovning iste'foga chiqishiga ruxsat bermadi. Ramzan Qodirov Vladimir Putindan o'zining Checheniston rahbarligi lavozimidan ketishiga ruxsat ola olmadi. U Rossiya prezidenti bilan mazkur masalani 7-may kuni uchrashuvda muhokama qilmoqchi edi. Bugun prezidentdan so'rayman, nima desa shu bo'ladi. Nega endi yo'q? Biz barchasini qildik, hammasini ko'rdik. Agar yana kimdadir muammo paydo bo'lsa, qaytamiz, degan Putin bilan suhbatdan oldin Kommersant nashriga. Uchrashuv davomida Ramzan Qodirov Checheniston iqtisodiyoti, sanoat ishlab chiqarilishi va qurilishining o'sishi, ishsizlikning qisqarishi haqida hisobot bergan. Putin bilan uchrashuvdan keyin Ramzan Qodirov protokoldan tashqari qator muhim mavzularni muhokama qilgani va to'liq tushunish va qo'llab-quvvatlov olganini yozib qoldirdi. Yakunda Vladimir Vladimirovich internetdagi so'nggi muhokamalarga izoh berib, yana Mark Twainning mashhur so'zlarini keltirdi. Mening o'limim haqidagi mishmishlar juda bo'rttirilgan. Hali ko'p ishlashimiz kerakligini qo'shimcha qildi. Oliy bosh qo'mondon buyrug'ini bajaraman, deb ta'kidlagan Qodirov. Kim Chen In urushga tayyorlanmoqda. Yadroviy mashg'ulotlar boshlandi. Kim Chen In ehtimoliy yadroviy urushga tayyorgarlik bo'yicha mashg'ulotlar o'tkazdi. AQSh va uning ittifoqchilari Koreya yarimoroli va uning atrofida mashg'ulotlar o'tkazmoqda. Ularning vaziyatni keskinlashtiradigan bemulohaza harakatlari qurolli kuchlarimizdan tezkor javob berish qobiliyatiga ega bo'lishini va urushga kirishga to'liq tayyor bo'lishini talab qiladi, deb ta'kidlagan Shimoliy Koreya rahbari. Ukrainaning hali bosib olinmagan hududlari Rossiyaga berilmaydi. AQSh vitse-prezidenti J.D. Vance Fox News'ga bergan intervyusida Rossiya Ukrainada tinchlik o'rnatish bo'yicha muzokaralarda juda katta talablar qo'yganini aytdi. Biz Moskva juda ko'p narsani so'rashini bilardik. Chunki Rossiyaning urush haqidagi tasavvuri ularning qo'li baland kelayotganiga asoslangan. Ammo Rossiya hali hatto bosib ola olmagan hududlarini unga berishlariga umid qilmasligi kerak. Bu esa ularning dastlabki tinchlik rejasiga kiritilgan bandlardan biridir.
deya ta'kidladi Vance. Siyosatchi Washington Moskva o'zining birinchi taklifida juda ko'p talablarni ilgari surishni kutganini, chunki muzokaralar jarayoni ko'pincha shunday o'tishini aytib o'tgan. Vitse-prezident Rossiya va Ukraina tomonlari tinchlik muzokaralarida qatnashib, aniq tinchlik rejalarini taklif qilayotganligini o'sish deb atadi. Shu bilan birga u agar AQSh ruslar muzokaralarda vijdonan qatnashmayapti deb topsa, muzokaralardan chiqishini bildirdi. Uning ta'kidlashicha, Qo'shma Shtatlar Kiyev hukumatining qulashini xohlamaydi. Ukrainaning suverен davlat bo'lib qolishini istaydi. Rossiya Ukraina urushini hal qilishda ba'zi diplomatik yutuqlar bor deb hisoblayman. Biz barqaror tinchlikka erishish uchun bu tomonlarni yana biroz yaqinlashtirishga harakat qilishimiz kerak. Biz hali bunga erishganimiz yo'q. Biz endi taraqqiyotga erisha olmaymiz degan qarorga kelmagunimizcha bu borada ishlashda davom etamiz. Agar shunday bo'lsa, biz muzokaralarni tark etamiz. Prezident Donald Tramp bu jarayondan chiqishimizni aytadi. Menimcha bu ham Rossiyaning, ham Ukrainaning, ham Qo'shma Shtatlar maslahati va vositachiligisiz yolg'iz qolishini anglatadi, deya fikr bildirdi vitse-prezident. Rossiya o'zi e'lon qilgan sulhga qaramay Ukrainani keskin o'qqa tutdi. 9-mayga o'tar kechasi Rossiya qo'shinlari Ukrainaning bir qancha viloyatlarida Rossiya prezidenti Vladimir Putin tomonidan e'lon qilingan 3 kunlik sulhga qaramay hujumlarni davom ettirdi. Dnepropetrovsk viloyati harbiy ma'muriyat rahbari Sergey Lisakning ta'kidlashicha, Rossiya harbiylari Nikopol, Pokrovskaya, Krasnogoriyevskaya, Miravskaya va Marganetska hududlariga dronlar bilan hujum qilgan va artilleriyadan o'qqa tutgan. 83 yoshli mahalliy fuqaro yaralangan, 2 xususiy uyga zarar yetgan. Kharkov viloyati rasmiylari so'nggi bir kun ichida 2 ta aholi punkti o'qqa tutilgani, 11 yoshli bola jarohatlanganligini ma'lum qilgan. Bundan tashqari rossiyaliklarning Volchansk shahri yaqinidagi 4 ta hujumi qaytarilgan. Xerson viloyatida 17 ta aholi punkti artilleriya va havo hujumiga uchragan. 4 ta turar joy binosi shikastlangan, 1 kishi halok bo'lgan. Xersonda dron hujumi oqibatida 60 yoshli mahalliy fuqaro yaralangan. U og'ir ahvolda shifoxonaga yotqizilgan. Zaporojye viloyatida otishma oqibatida mahalliy aholi vakili halok bo'lgan. Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi o'tgan sutka davomida Rossiya armiyasi Ukraina bo'linmalari pozitsiyalari va aholi punktlariga bitta raketa va 18 ta aviatsiya zarbalarini berdi. Bitta raketa qo'llagani, 32 ta bomba tashlagani va 2659 ta kamikadze dronlardan foydalangani haqida xabar bergan. O'z navbatida Belgorod viloyati gubernatori Vyacheslav Gladkov 9-may kuni ertalab Ukraina droni viloyat hukumati binosiga kelib tushganini aytgan. U e'lon qilgan videoda Belgoroddagi Sabornaya maydonidagi hukumat binosi yonida vayronalar aks etgan. Tramp Zelenskiy bilan telefonda suhbatlashdi. AQSh va Ukraina prezidentlari Donald Tramp hamda Vladimir Zelenskiy 8-may kuni kechqurun telefon orqali muloqot qildi. Bu haqda Ukraina prezidenti o'zining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasida ma'lum qilgan. Zelenskiyning aytishicha, suhbat davomida ular Oliy Rada AQSh bilan foydali qazilmalar bo'yicha bitimni ratifikatsiya qilgani, shuningdek tinchlikka erishish uchun qo'shimcha harakatlar zarurligi haqida fikr almashishgan. Shuningdek, Zelenskiy Ukraina bugundan boshlab 30 kunlik o't ochishni to'xtatishga tayyor ekanligini va Rossiyaning bu taklifni qabul qilishni umid qilayotganligini ta'kidlagan. Suhbat davomida Ukrainaning har qanday formatdagi muzokaralarga tayyorligini tasdiqladi. Biroq buning uchun Rossiya urushni tugatish niyatining jiddiyligini to'liq va so'zsiz o't ochishni to'xtatishdan boshlashi orqali ko'rsatishi lozim. Prezident Tramp bu urush tugashini xohlayotganini, yordam berishga tayyorligini va o't ochishni to'xtatish zarurligini qo'llab-quvvatlashini tasdiqladi, deydi Zelenskiy.